aylarida duo mujassam xonadonlarimiz fayzi, hayotimiz ko'rki nuroniy otaxonlar va muniz onaxonlar. Assalomu alaykum navqiron aka-ukalar, lobar opa-singillar. Qadrli Qamashi va Chiroqchi tumanining mehnatkash xalqi. Mamlakatimizda bir oiladek istiqomat qilib kelayotgan yurtdoshlarimiz mustaqilligimizning 30 yilligini ulkan yutuq va muvaffaqiyatlar bilan keng nishonlamoqda. Siz azizlarni fursatdan foydalanib, mustaqilligimizning 30 yillik tantanasi bilan chin yurakdan samimiy muborakbod etamiz. Azizlar, viloyatimiz hokimi Zoir Mirzayev tashabbusi bilan juda ham bir mana shu joylarda ajoyib konsertlar, bayram tashkil qilingan ekan, biz san'atkorlar, ijodkorlar jon dilimiz bilan ana shu tashabbusga qo'shildik, sherik bo'ldik. Bugun sizlarning huzuringizda turibmiz. Bayramingiz muborak bo'lsin, qadrli yurtdoshlar. Assalomu alaykum. Bugun butun mamlakatimiz bo'ylab jonajon O'zbekiston degan büyük yurtda 30 yillik muborak yoshi bilan 30 yoshga kirgan yangi O'zbekiston bilan hammalaringizni chin yurakdan tabriklayman. Bugun Azlar Tepa qishlog'imdan mana G'allakor qishlog'ining o'rtasida ikkita qishloq fuqarolari ahli bilan mana shu bayram dasturxoni atrofida bayramni nishonlashimiz aynan shu bugunga to'g'ri kelgani ham bejiz emas. Shuning uchun sizlarni hammalaringizni yana bir bor qutlug' ayyom mustaqilligimizni 30 yilligi bayrami bilan chin yurakdan tabriklaymiz. Butun Chiroqchi ahli nomidan, tuman hokimligi nomidan barchalaringizga sihat salomatlik, oilaviy baxt. Sizlar bilan biz doim yaxshi kunlarda, to'ylarda birga bo'laylik. Sog' salomat bo'linglar. Assalomu alaykum, hurmatli aziz yurtdoshlar. Mana yuqorida Qur'on Abdurazakovich hamma gaplarni aytib o'tdi. Xalqni rozi qilish degan asosiy maqsadimizga bugun aylanayotsak, yana ham to'g'ri bo'ladi. Hurmatli o'rtoqlar, fursatdan foydalanib men bugungi tadbirda ishtirok etayotgan barcha fuqarolarimizni, aziz insonlarimizni mustaqilligimizni 30 yillik yubiley sanasi bilan chin qalbdan o'zim nomidan, tuman hokimligimiz nomidan, qolaversa tumanimizni butun faollari nomidan tabriklaymiz. Bugun xursandchilik, shodiyona.